Aka, avvalambor debyut jangingiz bilan tabriklayman. Buni nafaqat Farg'ona, butun respublika kutgandi, aka. Va'da o'sha va'da qilganimizdek, aka, ikki xonali xonali, aka, to'liq 100% to'lovlar to'langan, hech qanaqa kredit yo'q. Ertaga ko'chib kelib yashasangiz bo'laveradi, nomingizga rasmiylashtirib qo'ydik. Kaliti kirib yashaversangiz bo'ldi. Trenerlaringizga, aka, hissasi katta, bosh treneringizga, aka. Xudo xohlasa, kelajakda yana chiqadigan sportsmenlarni ham поддержка qilib, ixtiyorli qilish nasib qilsin, Xudo. Bundan ham ziyodasini Xudo bersin. Bitta gapni aytish kerak, man to'g'risi bunaqa bo'lishini kutmagan edim. Bunaqa bo'ladi ham deb o'ylamadim. Bu narsa o'zi asli ko'rinishi kichkinaga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin buni orqasida o'sha 9 oylik mehnat bor. Bu har kuni ertalab telefon qilib, "Shomil aka, bu yerda uxlamang, ertaga musobaqa bor, 9 oy bor." Hali yo'q, g'iz etib o'tib ketadi deb shuncha расход dan orttirib e'tibor qilganingiz uchun bo'lib ham kichkina sovg'a emas bu. Rozi bo'linglar. Davomli bo'lsin. Vatan qilib yashash uchun oldik.